89, 75, birinchi Alisher 77. Voy, 75 deyapman, tushuntira. Judayam uzoq kuttirmaymiz, diplomlaringlarni topshiramiz. Bizga bu sharaf. Давай. Muqinova 80 ball. Bravo! Shahnoza Ganiyeva, DPFRda birinchi urinishdayoq 60 ballni qo'lga kiritganingiz bu katta bitta Yomon. yutuq. Voy, shunchalik yetkazib berish, oddiy gaplar bilan yetkazib berish bilimmi bu uncha muncha odamga emas. Rahmat. Qoyil qolganman man Ravshandan. Muslima, o'sha men kutgan Muslima deydi. Muslima, tabriklayman. Rahmat. Bittada 80, bittada 60. Homilador bo'lib Manki shogirdlar o'zib ketishyapti va biz bundan juda xursandmiz. Endi majburmiz F9 ni davom ettirib, bularga fin menejmentni ham o'rgatishga. Bor bo'linglar, sog' bo'linglar, sizlardan faxrlanamiz. Ha, bu katta narsa, bu katta martaba, bu katta e'tirof. Bu narsani davom ettiringlar, sevishda davom etinglar, qo'yib yubormanglar. Sizlarda bu albatta o'xshaydi. Yo'linglar ochiq, yuzinglar yorug'. Allohim panohida bo'linglar. Boringlarga shukur.